Toshkentda havosini ifloslanishi nimadan deb o'ylaysiz? Qurilishdanmi? Bundan ko'p qurilayotgan Makkani oling. Bundan ko'p qurilish, umuman chang yo'q. Dengiz yo'q desangiz, Makkani atrofida ham dengiz yo'q, Jiddada dengiz bor. Daraxt yo'q desangiz, Makkada umuman daraxt yo'q. Odam ko'p desangiz, Makkada bitta shaharda 4-5 million odam yig'iladi. Oyoq bosgan joy yo'q. Nima uchun Makkaning havosi toza? Biz Toshkent shahrimizning havosi buzuq. Changdan ham emas, suvdan ham emas, daraxtdan ham emas. O'ylab ko'raylik. Nafrat ko'payib ketdi. Gapni tan olaylik. Odamlarda nafrat ko'payib ketdi. Mana ukamizning misoli. Odamlarda nafrat Tilimizni yomon so'zdan tiymadik. O'zga dardin tinglamadik, kuymadik. Mol dunyoga hirs qo'ydik-ku to'ymadik. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Farzandlarni qaytarmadik yo'lidan. Puli borni doim tutdik qo'lidan. Juda uzoqlashdik savob yo'lidan. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Qizlarimiz yechdi hayol libosin. Oltin zarga sotdi kumush ibosin. Ishratlarga alishdi sof dunyosin. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Chaqaloqlar ko'chalarda tug'ildi. Tug'ildi-yu dunyo ko'rmay bo'g'ildi. Chirqiratdik norasta qiz o'g'ilni. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Ayamadi farzand urdi otasin. Burda nonga zorlar qildi onasin. Pulga sotdi hali go'dak bolasin. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Yaxshilarni kamsitdik-ku, qopdik-ku. Yomonlikni etak bo'lib yopdik-ku. To'g'ri yursa tuhmat toshin otdik-ku. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Ya Rab, erkak bo'yab chiqdi ko'zini. Taqlid qildi ayollarga so'zini. Itlar yesin bundaylar yuzini. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Chetda kezar nozik qizlar ayollar. To'y bo'lmayin, aytilmayin yor-yorlar. O'ylayversak to'zg'ib ketar xayollar. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Ish tushganda aqchasiz hal qilmadik. Qo'shni qanday yashayapti bilmadik. Qarindoshdan oyda bir xil so'rmadik. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Bekorga emas axir vabo kelishi. Bunga sabab bizni Robbim bilishi. Tavba qiling dangal gapning bo'lishi. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Do'stlar endi maqbul ishlar qilaylik. Ko'zni ochib savobga shoshilaylik. Nima qilsak Alloh ko'nglini olaylik. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Aziz xalqim joy namozni tutaylik. Sajda qilib imonimiz butlaylik. Yorug' yuzlar yorug' kunni kutaylik. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Alloh bizdan xafa bo'ldi yoronlar. Alloh bizdan rozi bo'lsin yoronlar. Vatanimizga yomg'ir vatanimizga yomg'ir, tinchlik so'raymiz. Yomg'ir
niyatini bildirmişler. Ya Rabbim, rahmatiyle cennetlerge kirishni muyassar eyle.